O'tiraverasizmi shunaqa? Uyda hech narsa qolmagan. Ro'zg'or qilish kerak. Kechki ovqatga nima qilaman? Bolalarga nima yediraman? Qachongacha bunaqa o'tirmoqchisiz o'ylanib? Shuncha o'rtoqlaringiz bor-ku. Birortasidan telefon qilib yordam so'rang. Kechgacha bir narsa bo'lib qolar. Hammasi yaxshi bo'ladi hali, onasi. San ishingni qilib turaver. O'tiraverasiz. O'zi osmondan tushib qoladi. Abduqodir. O, kelinglar. Zo'rsan? Yaxshimisan? Qalaysan? Rahmat. Kecha choyxonada kutdik, kelmading. O'rtoq. Hammasidan xabarimiz bor. Tushuntirish shart emas. O'rtoq, erkakchilik bo'lib turadi. Mana buni ol. Kalpo'sting ishlatib tur. Xudo xohlasa, yaxshi ish boshlaymiz. O'sha yerda sani ham o'rning bor. Siqilma, og'ayni. Bu vaziyatdan birgalashib chiqib ketamiz. Rahmat, o'rtoq. Boringlarga shukur. Rahmat. Ey do'st, ko'nglimni sen shanlik bilan.